Barchaga salom. Yangi xavolamizga xush kelibsiz. Videoni tomosha qilishdan oldin unga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugungi sizlar bilan suhbatlashadigan mavzuyimiz buyrak og'rig'iga sabab bo'ladigan kasalliklar haqida aytib o'tamiz. Buyrak odam organizmida juft a'zo bo'lib, u labiyasimon shaklga ega. Katta odamlarda uning uzunligi 10-12 cm, kengligi 5-6 cm, qalinligi esa 4 cm. Ve onun ağırlığı 120 ve 200 gramdır. Onun joylashishi bel sohasida, umurta pog'onasi ikki yon tomonida, qorin bo'shlig'ining orqa devorida ve qorin perdaning orqasida joylashgan. Buyraklardagi og'riq turlari simillovchi, tortishuvchi, o'tmas, sanchuvchi og'riqlar farqlanadi. Buyrakdagi og'riqlarning birinchi sababi bu buyrakdagi toshlardir. Bunda kuchli og'riq kuzatiladi. Tanada isitma haroratining ko'tarilishi, siditda qon bo'lishi, ko'ngil aynishi, bo'shanishga tez-tez va samarasiz chorlov kuzatiladi. Buyrakdagi og'riqning ikkinchi sababi bu pielonefrit kasalligidir. Bunda og'riqlar bir vaqtning o'zida ham simillovchi, ham o'tmas og'riqlar bo'lishi, tana haroratining ko'tarilishi, siditda aralashmalar, rangining xira bo'lishi, qayt qilish, ishtaha yo'qolishi, qiyin doimiy og'riq bilan kechadigan peshob va shishlar kuzatiladi. Buyrak og'rig'ining 3-chi sababi esa glomalnefrit kasalligidir. Bunda vaqti-vaqti bilan kuzatiladigan buyrak og'riqlari, chiqariladigan peshob miqdorining muntazam ravishda kamayib borishi, unda qon elementlarining mavjudligi va xiraligi, qon bosimining ko'tarilishi, shishlar, ishtahaning pasayishi, chatcha peshona sohalarida og'riq, yurakda sanchuvchi og'riqlarning kuzatilishi. Buyrakning og'rig'ining 4-chi sababi esa gidronefroz kasalligi. Bunda ham og'riqlar kuzatiladi. Tanada uyushish, titroq kabi alomatlar kuzatiladi. Buyrakdagi og'riqning 5-chi sababi esa buyrak yetishmovchiligidir. Og'riqlar dambadan bo'lishi. Bunda tana haroratining ko'tarilmasligi, ammo unda ajraladigan peshob kamayib yoki umuman chiqmay qolishi kuzatiladi. Buyrakning og'rig'ining 6-chi sababi esa buyrak tushishidir. Buyrakni chap tomonga tortib og'rishi, ayniqsa kechga yaqin kuchayishi kuzatiladi aslida. Buyrakning og'rig'ining 7-chi sababi esa buyrak saratonidir. Bunda buyraklarda simillovchi og'riq, tushuntirib bo'lmaydigan, tushuntirib bera olmaydigan charchoq hamrohlik qiladi. Ma'lumotim sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Kanalga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Bu sizlarga mening keyingi videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun yordam beradi aslida. Sog' bo'ling, salomatli bo'ling.